musibatlar ta olloh taolo insonlarni ustiga yuboradigan musibatlar uch xil bo'ladi birinchisi mo'min musulmonlarni ustiga yuboradigan musibati haqdan toyilgan fojir fosiqlarga yuboradigan musibati va anbiyolarga yuboradigan musibati mana endi ko'rib chiqamiz bularni Mu'minning ustiga kelayotgan mashaqqat musibatlar bu bu bandani Allohning eshigiga olib kelishligi uchun va martabasini ko'tarishliki uchun berilgan musibat qaytaraman sizni ustingizga kelgan musulmon kishi musibat Allohning eshigiga qaytarishligi uchun keldi va darajangizni ko'tarishligi uchun keldi alloh taolo bizni o'zini eshigini oldiga olib kelishlikni tavba eshigiga olib kelishini xohlaydi biron bir xato ish qilsak alloh taolo musibat beradi tavba qilaylik ollohni eshigiga qaytaylik tavba alayim tavba qilishlari uchun ularga tavba yo'lini ochdi musibat keluvdi olloh deb qoldingiz tovba qildim parvargor dedingiz demak tavba yo'li musibat orqali keldi olloh taolo bir bandadan musulmon bandadan xato kamchilik bo'lsa musibat beradi uni azoblaydi o'zi olloh taologa bandan azoblash kerakmi yo'q robbimiz aza vajalla robbi subhanah va taolo siz bilan bizni azoblashlikdan behojat lekin nimaga u azoblaydi nimaga musibat yuboradi gunohini kechirish uchun martabasini ko'tarishligi uchun mana masjidda katta jamoat o'tiribmiz ehtimol ichimizda ayrimlarimiz mana shunday bir ilohiy muolajadan keyin kelganmiz masjidga bir katta xato yo'l qo'yganmiz alloh tomonidan bir muolaja keldi musibat keldi mana shu qilgan xatoimiz uchun kelganligini tushundik tavba qildik masjidga keldik ehtimol shunaqalar ham bordir oramizda endi yani alloh taolo o'zini mo'min bandasiga musibat berar ekan qaysi bandasiga qanaqa musibat berish kerakligini o'zi yaxshi biladi kimdir masalan boy badolat odam bo'lsa pulini bir yarim qismi ketib qolsa yana yarim qismi turibdi unga ko'p ham ta'sir qilmaydi ammo kambag'al odamni moliga ozgina talofat yetkazsa qattiq ta'sir qiladi o'zini izzat nafsi hurmatini baland ushlab yuradigan o'zini bir ehtiyot qiladigan odamga ozgina hurmatiga gap tegib qoladigan bo'lsa ko'tara olmaydi a bir bo'ladi mingta odamni oldida sharmanda bo'lsa ham tekis ketaveradi kimga qanaqa musibat berishni kim biladi robbimiz subhana va taolo beradi birodarlar demak mo'min bandaga berilgan musibat u shu bandani alloh taolo o'zini eshigini oldiga olib kelmoqchi va darajasini ko'tarmoqchi alloh taolo bir mo'min bandasiga bir martabani bermoqchi lekin amallari yetmayapti amallari yetmayapti shunda musibatni berar ekanda boyagi musibat bilan nima qilib qo'yar ekan darajasini ko'tarib qo'yar ekan agar nima qilsa banda sabr qilsa agar jazovaga tushsachi şey, ey xudo men senga nima yozuvdim ey <esit> xudo e qaysi qilgan gunohim uchun bu umuman gunohi yo'qda buni demak gohida bir bandani musulmon bandani robbisini huzurida martabasi baland bo'lishigini olloh xohlaydi lekin bandani amali yetmayapti musibatni beradi sabr qilsa ollohga qaytsa darajasi nima bo'lar ekan ko'tarilar ekan olloh taolo aytadi bu oyat faqat musulmonlar uchun billah, va albatta sizlarni xavfu xatar bilan ochlik bilan molu jon va meva chevalarni kamaytirishlik kabi narsalar bilan imtihon qilamiz balolaymiz musibatga uchratamiz bog'ing quriydi dehqonchiliging qurib ketadi dard yetadi kambag'alusan xavotir keladi hayotingga bu sinov biron musibat ilga kelganida albatta biz allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguvchilarmiz deydigan sabrlarga xush xabar bering va Inna, inna ilayhi roji'un deydiganlarga xush xabar beringki ular kimlar? alayhim min robbihim va va humul muhtadun. Shunaqa deydiganlar ana o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat mag'firat va rahmat bordir ana o'shalar haq yo'lni topguchidirlar. musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb sabr qilib rozi bo'ldimi mana shu odam to'g'ri yo'lda deyapti alloh taolo qaysi qilgan gunohim uchun deyotgan emas inna lillahi va inna ilayhi rojiun.